Sahro. Roman. Mustafa Yusuf. 2. bob. O'zim bilan yuzma yuz. Tog'larni qoziq qilib qo'ymadikmi? Naba surasi 7. oyat ma'nolar tarjimasi. Qancha vaqt yuqoriga qarab tirmashdim, o'zim bilmayman. Lekin borgan sari vaziyat og'irlashdi. Qo'lga ilishadigan tomir yoki bortiqlar kamaydi. Qoyalarning qiyaligi g'oyib bo'ldi, daraxtlar qolmadi. Ortga qaray desam yuragim dov bermaydi. Oyoqlarimdan mador qochdi, qo'llarim jonsiz bo'lib qoldi. Nahot na tepaga, na pastga yura olmay qolib ketsam. Bu o'y ilkis ongimni chaqmoqday kesib o'tdi. Qola bo'lsam-chi degan xavotir uning ortidan ergashib keldi. Yo'q, o'lgim kelmayotgan edi. O'lish haqidagi xayol g'oyib bo'ldi. Endi yashab qolish istagi xayolimni egallab oldi. O'zimga o'zim shoshma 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 deya 3 marta takrorladim. Diqqatimni jamlab nazar soldim. Qo'lim yetar yetmas joyda qandaydir daraxtning yo'g'on ildizini ko'rdim. Oyog'im turgan qirra juda ingichka bo'lsa-da ildiz tomon cho'zilgan edi. Ushladim. Darhol tepaga ko'tarildim. Chiqqan joyim aylanasi 3-4 qadam keladigan tokcha bo'lib, u qoyaning ichiga kirgan o'yiq edi. O'yiqni qoq o'rtasi tubida belim sig'adigan darajada kavak g'orni ko'rdim. Oyoq osti mayda tosh va qurigan tog' o'tlari. Tepaga chiqish anchayin mushkul ko'rindi. Tik edi. Pastga tushish esa mutlaqo ilojsiz ekanligini angladim. Qanday chiqqanimga aqlim yetmay qoldi. Shu yerda qolib kelsam-chi degan o'y keldi tuyqus. Baqirishga qaror qildim, lekin baqirib odamlarni yordamga chaqirish o'zim uchun negadir uyatli ko'rindi. Ertaga pastda qolgan pastkashlarning birortasi esingdami tog'da qolib ketganding, rosa baqirganding, men eshitib qolmaganimda o'larding, lekin rosa qo'rqqan bo'lsang kerak-a desa-chi. Yo'q, o'zim qutulishning chorasini o'ylab topaman. Nafasimni rostlab pastga qaradim. Daraxtlar quyuq, biz joylashgan dala hovli umuman ko'rinmayotgan edi. Faqat quyuga cho'zilib, yoyilib ketgan daraxtlar chegarasida ko'm-ko'k bo'lib ko'l ko'rinmoqda. O'tiraman desam yer toshli, biroq xorigan edim. Shuning uchun o'tirdim. Holim qolmagani uchun yotib qo'ya qoldim va ko'zim ilinib qoldi. Sovuqdan junjikib uyg'ondim. Qancha uxladim bilmayman, lekin atrofni quyuq zulmat qoplabdi. Avval biroz karaxt bo'lib turdim. Keyin qo'rqib ketdim. Sapchib turdim va pastga yiqilib ketishimga bir baxya qoldi. Salqin shabada esayotgan edi, biroq bu shabada tahdidga o'xshadi. Daraxtlar bir bo'lib shovullaydi. Ularning barglari tilga aylanib, barchasi bir ovozdan jo'r bo'lib men tushunmaydigan qandaydir til bilan sirli-sirli kuylashmoqda. Ularning sasi o'limdan, qo'rquvdan cheki yo'q. Halokatdan xabar bermoqda go'yo. Nima qilishimni bilmaganim uchun beixtiyor tizzamni quchoqladim. O'zimni mahbus kabi sezdim. Tomog'im quridi, ammo suv ichkim kelmadi. Shabada chor atrofni kezib, men o'tirgan puchmoqqa ham kirdi va meni gir aylanib tashqariga chiqib ketdi. Va har o'tganda o'zini tog'ning o'yig'iga ura boshladi. Qancha vaqt o'tganini chamalay olmadim. Lekin osmonda bulutlar siyraklashdi va oy ko'rindi. To'lin oy. Oyni qora bulutlar qurshagan, ular orasidagi Badr parvo qilmayotgandik. Oyning ko'zlari bor edi-yu, xuddi menga boqib turibdi. Nurlari olamni yoritdi va daraxtlarni, tog'ni, o'zim o'tirgan joyni, ko'lankalarini ko'rdim. Ammo bu hol ham uzoqqa cho'zilmadi. Aksincha, bulutlar kutilmaganda oyni o'rab, uni ko'zdan olib qochishdi. Shabada tezlashdi va rosmana shamolga aylandi. Bu shamol lahzama-lahza shiddat ko'rsatib, ovoz chiqarishga kirishdi. Dunyoni qandaydir faryod egalladi. Bu faryod daraxtlarning shovullashi, jiyillagan tovushlardan iborat bo'lgani kamdek
Mama qaldiroq gumburladi. Ketma-ket juda qattiq qarsillagan ovoz yangradi. Osmonning ko'ksini tilib yashin chaqnadi. Birinchi gumburlash vaqtida yuragim qinidan chiqib ketgudek bo'ldi. Meni quchoqlab turgan tog' ikkiga bo'linib ketdi, yo boshimga toshlar yog'ilmoqda deb o'yladim. O'ylaganimdek bo'ldi go'yo. Shamol eng kichigi mushtdek kattasi kalladek bo'lgan toshlarni ko'tarib socha boshladi. Bu toshlardan xovuch-xovuch men o'tirgan puchmoqqa ham urildi. Yomg'ir yog'a boshladi. Bir zum o'tmay u sharros qo'ydi. Toshlar yomg'ir aralash yelkamga, boshimga, hatto yuzimga tegdi. Agar o'zimni qutqarmasam, holim voy bo'lishini tushundim. Qaytib chiqa olamanmi? Og'zi yopilib qolmaydimi? Ichkarida nima bor degan xayollardan mutlaqo yiroq holda o'zimni tuynukka otdim. Juda tezlik bilan ichkariga kirdim. Juda qorong'u bo'lsa ham bu kenggina xona ekanligini his qildim. Oyoq osti ham tekis ekan. Kirgan zahotim o'ng tomonga sudraldim. Tashqarida esa shovqin avjiga chiqdi. Shu tuynukdan mayda-mayda toshlar, yomg'ir tomchilari uchib kirdi. Nazarimda shamol meni shu g'orga quvib kelgandek edi. Devorga suyandim. Tosh devorning muzdayligini sezmadim. Chunki kutilmaganda ko'tarilgan g'alayon aqlimni olib qo'ygan edi. Vujudim titrar edi. Og'zimni yumushga ham majol topmadim. Tishlarim bir-biriga urilib taraqlagan ovoz chiqardi. Suyaklarim joyidan qo'zg'alib, o'zini bog'lab ulab turgan arqon iplarni uzib sochilib ketayotgandek bo'ldi. Shuning uchun bo'lsa kerak Qo'nishgandan qo'nishdim. Oyoqlarimni mahkam quchoqladim, ko'zlarimni yumdim, iyagimni tizzamga bosdim. Bu o'zimni to'plash edi go'yo. Butun jismim jipslashdi, shu holda yonboshlab qoldim. Tashqaridagi to'polonni tomir-tomirim bilan his etib yotdim. Kutilmaganda uyqu bosib yana uxlab qoldim. Ko'zimni ochganimda tuynukdan ichkariga kirgan yorug'likni ko'rdim. Bu yorug'lik g'orning ichini yoritgan edi. Eniga 5-6 qadam, uzunasiga oxirini ko'zim ilg'amadi. Shifti balandgina. Qandaydir taram-taram chiziqli va bo'rtgan dumaloq shakllar. O'tirdim, a'zoyi badanim qaqshadi. Chanqatman. Suv ichkim keldi. O'zim anglamagan holda nafasimni yutib nimagadir quloq tutdim. G'or ichi jimjit, tashqaridan tog' qushlarining sayragani eshitildi. Tuynikka yaqinlashib boshimni chiqarib qaradim. Atrof yop-yorug'. Avvalgidek, xuddi hech narsa bo'lmagandek. Tush ko'rdimmi? Yo'q, tush emas edi. Emaklab tashqariga chiqdim. Kiyimlarim titilib ketibdi. Oyoq kiyimimni yechdim. Oyoqlarim nafas oldi, barmoqlarini uqaladim. Yuvinishga ham, ichishga ham suv yo'q. Endi baqirmasam bo'lmas edi, biroq baqirish tugul ovozimni ko'tara olmadim, chunki tomog'im qurigan va lablarim ham yorilibdi. Ovoz chiqargan edim, qulog'imga xirqiragan sas keldi. Bu sas meniki. Havo isibdi, daraxtlar orasi salqindir, lekin men o'tirgan joy tanani lohas qiladigan darajada issiq edi. Kechadan buyon shu yerdamanmi? Necha kun o'tdi? Hisoblamoqchi edim, yanglishdim. Aniq eslay olmadim. Qornim ochligini his etmadim, lekin karaxt holga tushayotgan edim. Suvsizlik meni qiynay boshladi. Vaqt o'tgani sayin madorim qurib, harakatsiz holda yotib qolishimni fahmladim. Shu onda o'zimning hech qanday quvvatim yo'qligini angladim. Barcha quvvat, imkoniyatlar kim tomonidandir vaqtincha berilganligini idrok qildim. Agar hozir o'lishdan qo'rqsam, ahvolim og'irlashmog'i aniq. Shuning uchun xayolimni bir joyga jamlab, ko'proq fikrlashim kerak deb o'yladim. Go'yo ongimga buyruq yubordim. Bu amr menga xotirjamlik keltirdi. Ajal qo'rquvi chekindi. Yuragimning qafasiga kirib qolgan qushdek pitirlab, o'zini to'rt tomonga urishi kamaydi. Jasad ham o'zimniki emas, kuch ham, chiroy ham, nafas ham.
Menga tegishli deb o'ylab yurgan hech narsa meniki emas ekan. U holda kimniki? Albatta bu narsalarning bir sohibi bo'lishi lozim. Qornim sanchib og'ridi. Sababini bila olmadim. Og'riq fikrlarimni sochib yubordi. Qornim bilan yerga yotdim. Bu yerda qolib o'lib qolsam nima bo'ladi? O'lish shu qadar osonmi? To'xta, to'xtachi, nega seni izlashmayapti? Vertolyotlarda izlashmaydimi? Oshnalaring nahot yo'qolib qolganingni bilishmaydi. Ota-onangga xabar berishmaganmi? Agar hozir g'orga kirsam, izlayotganlar topa olishmaydi, ko'rishmaydi. Nima bo'lganda ham o'lib ketmaslik kerak shekilli. Chunki menga hayotni, jasadni bergan zotni izlab topishim va tanishim kerak. Uni tanimay turib o'lib ketish alam qilyapti. Agar o'sha zotni topsam, albatta do'stlashaman. Menga nima uchun hech bir maqsadsiz tiriklikni, jismni, chiroyni, quvvatni berdi? Yo biror maqsadi bormi? Jon shirin. Baribir o'lgim kelmayapti. Hayotdan qo'lni yuvib, qo'ltiqqa artish uchun yoshlik qilaman. Yashashga bo'lgan ishtiyoq sababi qorishib ketdi. Menga shuncha narsa bergan zotni tanish uchun yashaymi yoki o'lgim kelmagani jonning shirinligi uchunmi? Ikkisi uchun ham yashashim kerak. Albatta hamma o'ladi. Bu isbotsiz haqiqat, lekin keyinroq o'lish yaxshiga o'xshab tuyulyapti. Qornimdagi sanchiq susaydi. O'rnimdan turib, ko'ylagimni yechdim. Chetda yotgan qurigan shohga boyladim. O'yiqdan tashqari chiqarib, bayroqqa o'xshatib o'rnatdim. Bir tomoniga toshlarni yig'ib bostirdim. Kimdir izlasa, shu lattaga ko'zi tushsa meni oson topadi degan o'yda edim. Ishni tugatdim degan o'y miyamga kelishi bilan yana ichimda burama og'riq uyg'ondi. Beixtiyor ingrab yubordim. Qornim bilan yerga yotdim. Ammo qornim tosh va tikanlar botdi qornimga. Sudralib g'orga kirdim va cho'zildim. Shiftga qaradim. Ko'z o'ngim xiralasha boshladi. Mast odamdek edim. Ha, chekkanimda shunday holga tushgandim. Ammo unda biror qo'rquv, biror og'riq yo'q edi. Hozir og'riq va xatar nafasi yuzimni silayapti. Lekin o'shanda tanam posh osilgandek og'ir bo'lsa, hozir yengillashmoqda. Xuddi uchib ketadigandek.